Daryo nashrining xabar berishicha, Belgraddagi o'zbekistonlik talabalar yotoqxonada jon saqlayotganini aytishmoqda. Ular yashayotgan yotoqxonadan taxminan 2,5 km uzoqlikdagi binoga bomba tushgan. Hamma vahimada. Kimdir ölsa keyin yordam berishsa kerak. Nima qilishni bilmay o'tiribmiz. Elchixonadagilar vaziyatdan xabardor, lekin hali biror ko'rsatma yoki qandaydir yordam berishgani yo'q. Telefon qilsak, vaziyat o'rganilayotganini aytishdi degan talaba yigit. Uning qo'shimcha qilishicha, o'qish onlayn bo'lyapti. Hamma yotoqxonada jon saqlab o'tiribdi. Dekan onlayn o'qish tartibi cho'zilishi mumkinligi va imkon bo'lsa xorijlik talabalar o'z yurtlariga ketganlari yaxshi ekanini aytgan. Elchixonalar tomonidan Ukrainani tark etish to'g'risidagi bayonotlar kech bo'lsa ham bo'lyapti. Lekin negadir Ukraina bilan bevosita chegaradosh va u tomondan raketa hujumlari bo'lib turgan Bryansk, Kursk, Belgrad, Voronej, Rostov va Qrimdagi yurtdoshlarimizni hech bo'lmasa Rossiyaning xavfsizroq hududlariga ko'chib o'tishga targ'ib qilinmayapti. Vaholanki, bu hududlarda ham bir necha minglab vatandoshlarimiz bor va ular ham xavf ostida. Mayli, hukumat aytmasa ham o'zimiz harakat qilib, tinchroq joylarga borib tursak, o'zimiz va yaqinlarimiz uchun foydaliroq bo'ladi.